Bir podshoh dengiz bo'ylab safarga chiqibdi va, tabiiyki, xizmatdagi qullari ham unga hamroh bo'lib kemaga chiqishibdi. Qullar orasidan bir kishi umrida dengiz ko'rmagan ekan, kema harakatlanganida qo'rqib baqirishni boshlabdi. Hoy deyishsa ham baqirarmish, qo'y deyishsa ham, bo'ldi qil deyishsa ham qul ogohlantirilishlarga qaramasdan baqirishni davom ettiribdi. Uni baqir chaqiridan podshoh behalovat bo'lganini ko'rgan kema xizmatchisi: "Podshohim, ruxsat bersangiz, uni jim qila olaman", debdi. "Podshoh judayam xursand bo'lardim", deb javob beribdi. Xizmatchi podshohning ruxsati bilan qulni dengizga tashlab irg'itib yuboribdi. Suzishni bilmagan qul jon holicha yordam so'rab baqirishni boshlabdi, chunki, tabiiyki, u suzishni bilmas edi. Va "Bo'ldi, yetadi, uni olib chiqinglar" degan buyruqdan keyin dono kema xizmatchisining so'ziga binoan qulni qayta kemaga olib chiqishibdi. Qul uni olib chiqqanlarga qayta qayta ta'zim qilarmishda rahmat aytib. Ancha yengil tortib tinchlanganini ko'rgan podshoh tabassum bilan xizmatchiga qarab: "Bu yo'l bilan qulni tinchitish qanday xayolingga keldi?" deb savol beribdi. Dono kishi javob berarmish: "Inson ega bo'lib turgan narsasini qadrini qachonki uni yo'qotsa, keyin qadrlaydi, olampanoh", deb javob beribdi. Darhaqiqat, inson boshiga og'ir kulfat kelmasa, bir dard vujudini titratmasa, u ega bo'lib turgan ne'matlarini rohatini sezmaydi-da, qadriga, afsuski, yetmaydi.